Do'stlar, необычный variantdagi kalın спортивка larimiz kelgan. Boss brendiniki bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, shunda ikkisida замок lar ham bor, полный. O'zingizni kerakli mahsulotlaringizni, ya'ni dollar, yevrolaringizni solib qo'ysangiz bo'ladi. Shunday. Qo'llari манжетка li bo'ladi. Ichlarini e'tibor beradigan bo'lsak, ichlari 100% натуральный, мех li bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, капюшонка lari bor, mavjud. Shunday variantda kiysangizlar ham to'g'ri keladi. Trikolarni keladigan bo'lsak, trikolarni kisalari замок li, qo'llaringizni полный tiqib, kerakli mahsulotlarni solib qo'yaverasiz. Keyin shunga tushadigan Adidas brendidagi krossovkalarimiz kelgan. Ko'rib turganingizdek, zo'r qilib ishlangan. Ustidan suv o'tirmaydigan, yomg'ir o'tirmaydigan original krossovka bo'ladi. Adidasning originali bo'ladi. 40 dan 44 dan размер lari bor krossovkalarimizni. Спортивка larimizga keladigan bo'lsak, 48 размер dan 56 размер dan размер lari mavjud. Ko'rib turganingizdek, qarang, синий, yashil o'tgani men kiyib turgan variantim. Keyin qorasini sevadigan do'stlarimiz uchun qora varianti. Keyin синий ni yaxshi ko'radigan do'stlarimiz uchun синий, мех lari молочный рак цвет dagi. Qorasini мех lari ham qora bo'ladi. 48 dan 56 dan, ya'ni 65 kilo odamdan 110 kilo odamga to'g'ri keladigan размер lar bor. Hozirda men L размер ini kiyib turibman, do'stlar. Baholarni bilish uchun kommentariya plyus qoldirib qo'ysangizlar, men sizlarga to'liq baholar bilan ishlangan videoni tashlab qo'yaman. Hozirda do'konimizda hammasidan размер lar mavjud. Kelib bemalol xarid qilsangizlar bo'ladi. Qishki mavsumi qalin спортивка lar Kral brendda bor, do'stlar. Butun O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz ham bor. Sizlarni do'konimizda kutib qolamiz.